Behtarin fitroza kimga boyat berilsa? Inog'iga berilsa. Judoda, faqirda. Xoharga berilsin. Judoda, faqirda. Ammajonga berilsin. Xolaga berilsinki, misli onacha inson ustiga haysiyati bor. Amma bacha, xola bacha, qaynotasi, qaynonasi va ayni hol qayinkasi xotinini xohari bo'ladi. Mon bularga fitrozani berishlik, zakotni berishlik ajri savobi nihoyat ko'p. Nima uchun inog'iga bersa ajri savobi ko'p? Birinchisi mas'alai sile rahimlik va ikkinchisi mas'alai fitrozak o'zingiz tarafingizdan bir vojib ilohini nima qilasiz? Ado qilasiz. Agar mustahiq o'zingizda aqoribingizga bo'lsa, boshqa taraflarda axtarib bermang. Faqat ikki shaxsiyatga fitroza bermang. Birinchisi insonni usuli, rishayiz yo kundayiz va istiloh otajon bilan ona harchiki balandga ketsin, bobo va bibi va harchiki baland keting. Bular insonning rishasi aytiladi. Ikkinchisi insonning furuati, o'zidan chiqqan narsalar banomi shoxahoy daraxt aytiladiki, o'g'lingiz, qizingiz harchiki bulardan ketsin, nebara va chebara va farnebara va harchiki pastga qarab ketsin. Mana shu ikki toifaga bermang. Boshqa har kimga bersangiz fitrozangiz bo'la oladi. Albatta bir mavzuiy masalai xotin girta ixtilofidir. Miskin bo'lsin, faqir bo'lsin, mujohid bo'lsin, ibn sabil bo'lsin, Allohning yo'liga yurgan hofiz Qur'onlar va mulobachalar ki madrasalarga ochdi. Mana bular asli asosiy mustahiqin nimadir? Fitrozadiki dar suratiki o'zingizga bo'lmasa, faqir va niyozmandlaringiz ularga boyat berish. Mashalloh fitroza olmoqqa Mavlo sohiblardan tuting to sarmoyador bilan qo'shilib jamiani har bir afrodi xohlaydiki fitroza olsa. Sohib, men qachon masjiddan fitroza olaman? Mustahiqlarga ko'mak keladi. Banomiz zakoti bor namoyanday masjidga aytadiki 30 kishi zakotga men mustahiq, menga ma'rifi qilgin. Nima uchun raglaringizni bilan qilib sadolaringizni masjidga shavquma hayohuy qilasizki men qoldim deb. Darholiki u nimadi u? U mustahiqin zakotga, mustahiqin fitrozaga berilayotgan narsadiki.